yürekler sağınar, qıynaydı fıraq. Amma bu təşvişlər yokumlu bırak. Hayat soxmaqları qubarlı çəngli, uçraydı insanlar kibarlı zəngli. Aqara dünyalar körünər rəngli, seni desən, men seni desən, yeganəm desən, birdanəm desən, sen mənim üçün bir aləm desən, yeganəm desən, birdanəm desən, sen mənim üçün bir aləm desən. Biz bilan mahkamaga borishingiz kerak. Mahkamangda nima qilaman? U yerda sizni bormasam-chi? Bormasangiz qonuniy chora ko'rishga majbur bo'lamiz. Bu yerda birinchi gumondor sizsiz. Yaxshi uka. Sen boraver. Men shoferim bilan o'zim boraman. Hozirroq borishingiz kerak. Men bitta gapiraman. Qayerda ishlashingni bilib ol. Yaxshi. Unda mashinam orqasidan haydang. Men kutib turaman mashinada. Qotillikni sizlar qildinglar. Hammasini bildirdimiz. Yaxshi. Shunday qilishga majbur edik. O'ldirishga o'ldiribsizlar. Nimaga yo'qotib yubormadinglar? Biz tomonga tashlab ketdinglar. Har doim suvdan quruq chiqib o'rganib qolgansan-da? Hamma qilgan ishlaring javobi bu. Senlar o'yin boshladilaring. Biz o'sha o'yinni yakunlab qo'ymoqchimiz. Qanaqa o'yin? Bizni mollarimiz orasiga solib qo'yilgan mollar haqida gapiryapman. Bu o'yindan meni xabarim yo'q. Xabaring yo'q? Mayli unda, qolganini ichkarida gaplashamiz. Bo'pti. Yur. Ketdik. Alo? Alo, eshitaman Davron. Yaxshimisan? Nima gap? Rahmat. Ular oshxonaga kirib ketishyapti. Ular? Nima qilay, kuzataymi? Shoshma, yoniga yaqin borma. Ular kim bilan uchrashayotganini aniqlasang bo'ladi. Orada odada yaqin vakillar yo'qmi? Menimcha yo'q. Yaxshi. Ular faqat o'zi, ikkalasi. Tushunarli. Faqat bilintirib qo'yma. Chetroqdan kuzat. Xo'p. Xo'p. Yaxshi, salomat. Tushunarli.
Shef, qotil topildi. Lekin buni isbotlay olmaymiz. Kim ekan o'zi? To'ra uni maxsus qamoqdan olib chiqqan. U yollanma qotil. Uni laqabi, agar eshitgan bo'lsangiz, Afg'on deyishadi. Taniyman. To'ra Afg'onni olib chiqqan bo'lsa, nahotki seni o'rniga kirgizib qo'yishga qurbing yetmasa. Bunga dalilimiz yo'q. Qolaversa mashinani sizni yuz yonida ko'rishgan. Qolaversa o'sha yigitni ham sizni odamlaringiz o'ldirib, keyin tashlab yuborgan. Men hech narsani bilmayman. Ishdan bosdi-bosdi qilasan. Shef. Hozir qonun hammaga barobar. Davlatimiz chiqargan qonun bor. Axir ko'rib turibsiz. Vaziyat juda ham og'ir, shef. Tushuning, meni qo'limda hech narsa kelmaydi. Agar o'sha davr bo'lganda, o'zim bilardim nima qilishni ular bilan. Yo, yo, shef, hozir hech narsa kerak emas. Avval surishtirib ko'ray. Unda ular ham tekshirib ko'rishar balki. Keyin ichki ishlar xodimlari o'zlari hammasini qotilni ham topishadi. Agar topisha olmasa, ana unda bir qarorga kelamiz. Nima qilay? Ungacha qarab o'tiraymi? Meni qamab qo'yishlari kerakmi? Yo'q, albatta. Axir bu ishni siz qilmagansiz-ku. Baribir bo'rini yesa ham yemasa ham og'zi qon. Buni nima bo'lishidan qat'iy nazar bosdi-bosdi qilishing kerak. Bo'lmasa hammamizga yomon bo'ladi. Tushunsangiz-chi, qo'limdan hech narsa kelmaydi axir bo'z. Axir sen qonun qoidani bilasan-ku. Sen shunchalik qonun odami bo'la turib, sen nima qilishni bilmasang, men nima qilaman? Nima qilishni bilmay qoldim axir, o'zim ham hayronman. Keyin meni tushuning, biror yangilik bo'lib qolar. Ha, undan keyin ko'rishamiz, biror yo'lni o'ylab toparmiz. To'ra anoyi emas. U juda pixini yorgan. Ungacha bizdan oldin harakat qilib ichki ishlarga ro'para qilib qo'yadi. Sen bilmas ekansan Timur To'rani. Yo, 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 yo. Shef, o'zimga qo'yib bering. Xavotir olmang, men o'zim ko'z quloq bo'lib turaman. O'zgarish bo'lib qolar. Agar o'zgarish bo'lib qolsa, kim, nima, qayerda, nima holat, hammasini o'zim sizga tushuntiraman. Yaxshi. Agar mana shu narsani vaqtliroq anglaganingda, ishimiz boshqacharoq bo'lardi. Men ham qayerdan bilibman. Siz ham o'zi siz ham bemaslahat ish qilasiz-da. Shef, to'g'ri tushuning. Bora qol. O'zim bir yo'lini toparman. Kerak bo'lsang, yana seni toparman. O'zim harakat qilib ko'raman. Mayli. Men o'zim aloqaga chiqaman. Xayr. Sog' bo'ling. Yaxshi.
Farida, yaxshimisiz? Rahmat. Tushlikni kechki ovqat bilan birga qiladigan bo'pmiz-da. Tergov endi tugadi-ku. Sudga oshirishga materiallar tayyormi? Qotillikka aloqador ishni aytyapsizmi? Ha. Nima bo'ldi? Hayolingiz joyida emas. Bu ishni buyurtmachilari tazyiq o'tkazyapti shekilli. Kimga? Nimaga tazyiq o'tkazishadi? Ishga-da. Marhumni birga yashaydigan qo'shnilari ham ko'rmaganmiz deyshapti. Hech bo'lmaganda bir podestda turganlar ko'rgan bo'lishi kerak-ku. To'g'ri. Eski mahallasidan surishtirish kerak. Ota-onasi ham haftada 2 kun kelardi deyshapti. Ishxonasi bormi o'zi? Boshlig'ini chaqirganman. Hozir kelib qoladi. Yaxshi. Unda o'zim ovqatlanar ekanman-da. Yo'q, siz. Hozir men sizga manzil SMS qilib yuboraman. Shu manzilga boring. Karimovni surishtirasiz. Ha. Keyin birga ovqatlanamiz. Yaxshi. Ketdik bo'lmasa. Alo. Alo. Davron, men keldim. Qayerdasiz? Men ishlaydim, tinchlikmi go'zal? Nima bo'ldi? Men sizni deb ishdan ketishimga sal qoldi. Qayerdasiz? Advokat qura bor, to'g'ri kelish. O'n taraf. O'sha yerga keling, go'zal. Go'zal, o'n taraf esa o'sha yerga kelib kutib turing, men chiqib. Xo'p. Bo'pti, xo'p. Go'zal, yaxshimisiz? Kutib qoldingizmi? Uzr, kutib qoldingiz. Kechirasiz, yetkazib bera olmadik. Rahmat. Baraka toping. Sizlarni deb ishdan bo'shashimga sal qoldi. Uzr. Men sizga hech qanaqa hujjat bermayman. Mayli. Endi bir marta bo'lib qoldi-da, go'zal. Qo'limizdan kelgancha biz ham keyin yordam berarmiz. Ham mayli. Kursdoshim bo'lganingiz uchun kechirdim. Rahmat. Mana. Qog'oz. O'sha siz so'ragan buyruq. Men shoshib turgandim. Vaqtida olib bormasam, bilib qolishadi. Xo'p. Mayli, yaxshi bo'l. Xo'p, mayli. Yaxshi keldingizmi? Rahmat. Ovqatingiz tayyor. Suzib kelaymi? Rahmat. Qornim to'q. Ko'chada ovqatlandim. Senda gapim bor. O'tir. Tinchlikmi? Tinchlik. Sevinch. O'qishlaring yaxshimi? Yaxshi, rahmat. Bilaman. Sen har doim yaxshi o'qigansan. Men bundan xursandman. Qizim,
o'zing bilgan yangi tikuv sexini seni nomingga rasmiylashtirib qo'ydim. Endi o'zingni sexing bor. Shaharni markazidan juda chiroyli uylardan bir xonali uy sotib oldik. Endi bu yerdagi ko'chlaringni hammasini o'sha xonadonga olib o'tishingga to'g'ri keladi. Chunki sen ertadan boshlab o'zingni yangi xonadoningda yashay boshlaysan. Nimaga? Nega ko'chib o'tishim kerak? Shu bugun. Men ketishni xohlamayman. Shu yerda yashashni xohlayman. Sizning yoningizda. Yoki biror xato qildimmi? Sevinch. Gap hech qanday xato ustida ketayotgani yo'q. Bilasanmi? Men seni baxtli bo'lishingni istayman. Kelajagingni o'ylayapman. Axir sen tirik insonsan. O'shanda bir kechada meni oilam yonib ketganda bir o'zim yolg'iz qolganimda sen meni yonimda bo'lding. Men hech qachon o'sha oilam bir kechada yonib ketgandan keyin mana shu yerga kelib shuncha yil menga ma'naviy madad berib turganingni, birga yashaganing uchun bu yaxshiligingni hech qachon unutmayman. O'la o'lguncha unutmayman, Sevinch. Lekin seni ham o'zingni taqdiring bu. Tirik insonsan. Mana shularni o'ylab men mana shu qarorga keldim. Unda nega ketishim kerak? Sevinch, qizim, seni u yerda men yolg'iz qoldirmayman. Sevinch, seni holingdan odamlarim xabardor bo'lib turishadi. Meni odamlarim har doim seni hamma narsadan himoya qilishadi. Hech narsadan kamchiliging bo'lmaydi. Faqat yashaydigan joying boshqa xonadon bo'ladi xolos. Boshqa hech narsa o'zgarmaydi. Bekordan bekor bu qarorga kelmagansiz-ku. Nima bo'lganini ayting hech bo'lmasa. Aytayapman-ku. Faqat seni kelajagingni o'yla. Taqdiring, hayoting. Demak, qola olmayman. Shundaymi? Ha. Yaxshi bilasan. Men qabul qilgan qarorimni hech qachon o'zgartirmayman. Ket demoqchimisiz? Yo'q. Men ket demoqchi emasman. Ketaman. Sen boshqa xonadonga ko'chib o'tyapsan, Sevinch. Demak, ketishim kerak. Ha, hozir bora hamma narsalaringni yig'ishtir. Ertaga ertalab mashina kelib, narsalaringni hammasini o'sha xonadonga olib borishadi. Mayli. Ruxsat bering. Narsalarimni yig'ishtiraman. Baroq. Senga ruxsat.
Shu mekan-a? Manzil shu-ku. Bo'pti, yur-chi. Qayoqqa? To'raki qayerda? Uyda tinchlikmi? Tergovdamiz. Xoz chaqiraman. Shart emas, o'zimiz kiramiz. Kutib turing. Chaqirib chiq. Xo'p bo'ladi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keling, yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Yaxshimiz. Kecha boraman degandingiz. Kelmadingiz. Biz sizni kutdik. Ha, va'da bergan edim. Kecha mahkamaydan ko'ra zarurroq ishlar chiqib qoldi. Bugun borishingiz kerak. Bormasam-chi? Bormasangiz bo'lmaydi. Yaxshi. Borsak bora beramiz. Sevinch. Darbi. Qizim, palto bilan sharf. Qani boshla mahkamangga. Qani ketdik. Qani. Marhamat. Alo, Farruq, qayerdasan? Ko'chada edim. Assalomu alaykum, xo'jayin. Anavi Sherzodni qayerga olib borib tashlagandilaring? O'z uyiga tinchlikmi? O'libdi. O'ligini anhorni yoqasidan topishibdi. Meni shahar ichki ishlar bo'limiga olib ketishyapti. O'sha yerga borib meni kut. Bu yerdan chiqqanimdan keyin gaplashamiz. Xo'p bo'ladi, xo'jayin. Tamam. Qayerdasan? Ish bilan yurimda, tinchlikmi? Xo'jayin mahkamaga olib ketishdi. Vaqting bo'lsa o'sha yerga kel, gaplashamiz qolgan. Hozir bora olmayman, kechroq ko'rishamiz. Faqat tezroq kelgin. O'rta boshliq. Surishtiruv natijalarini olib keldim. Jinoiy ish ikki guruhga tegishli. To'ra va Said Abbosning guruhlari. Bu nima degani? Bitta jinoyatni ikki kishi qilganmi? Ish ikki kishiga tegishli.
To'g'rani yigitlari Sherzod Olimovni mashinasini shahar tashqarisidagi Abbos Saidovning uyiga olib kelib qo'yadi. Uni yigitlari esa tashqariga chiqarib ko'lga olib tashlagan. Yigit ikki tomonga ishlagan. To'g'rani yigitlari Sherzod Olimovni mashinasini va murdasini Bosni uyiga olib borib tashlagan. Bosni yigitlari bo'lsa, uni shahardan tashqariga olib chiqib tashlashgan. Bu degani jinoyatchini topdik degani emas. Mujmallik qilmasdan ishni aniq hal qiling. U yigit o'zi kimga ishlarkan? Said Abbosga. Oilasidagilarni so'roq qildingmi? Yigitni uydagilari to'g'riga ishlaydi deb o'ylashyapti. Nega? Ha? Oxirgi 3 oyda to'g'riga ishlagan. Demak, uni ataylab joylashtirgan ekan-da. Ha. Bu Said Abbosni rejasi bo'lgan. Sotqinligini bilgach, to'g'ri uni o'ldirtirgan. Tushunarli. Timur akani taxminicha uni Afg'on ismli avval qamalgan odam o'ldirgan. Jinoyat ishlari bir xil. Bugundan boshlab bu ish bilan Timur shug'ullanmaydi. Bu ishni endi sen oxiriga yetkazasan. Nimaga? Temurni o'zi jinoiy ishga aloqador. Shuning uchun uni ishdan chetlashtirdik. Demak, taxminim to'g'ri ekan-da. Seni bu ish bilan ishing bo'lmasin. Rahbariyatni o'zi hal qiladi. Sen berilgan topshiriqni bajar. Xo'p. Sherzodni bilgan taniganlarni qayta so'roq qil. Said Abbosni kuzat. To'rani ham ko'zdan qochirma. Tushunarli. Bo'pti. Sen boraver. Xo'sh, senda nima gaplar? Qizcha bilan gaplashdingmi? Ha, gaplashdim. To'g'ri. Bu jinoyatga o'sha yigitcha aybdor. Ammo yoshlar bo'limi yoshlar ittifoqiga ko'chirishni so'rayapti. Nimaga? Nima ular jinoyat qilaversin ekanmi? Sabab 16 yoshga to'lmaganligi uchun. Nima, 16 yoshga to'lmaganlar odam o'ldirsa bo'lar ekanmi? Bunisini bilmadim. Rahbariyatdan shunaqa buyruq keldi. Yoshlar bilan ishlash bo'limi shunaqa deyapti. Bo'lmasa sen ishingni davom ettiraverasan. Rahbariyat bilan men o'zim gaplashaman. Ehtiyot bo'lish kerak. Qizcha guvohlikda aynib qolmasin. Tushundingmi? Hammasini yozib olganman. Yaxshi qipsan. Bo'pti. Senga ham ruxsat. Rahmat. Agar ishing yakunlangan bo'lsa, endi bora qol. Kimsan o'zi? Sen qotilsan-a? Isboting bormi? Xo'p. Ha. Sen har doim bir xil iz qoldiryapsan. Menga qara. Kim bilan aytasiz? Adashding. Men davlat odamman. Agar davlat odami bo'lganingda, allaqachon qo'limga kishan solib tiqib qo'ygan bo'larding. Menga sen kerak emassan.
orqangdagi odamlar kerak. Menga qara. Men yolg'iz ishlayman. Gaping tugagan bo'lsa, yo'limdan qoch. Sog'inar qiynaydi firoq ammo bu tashvishlar yoqimli biroq qalblarda sezilar hayajon titroq sen meni desang men seni desam qalblarda sezilar